Hello YouTube'lar. Bugun sizlarga telefondagi Minecraftga mashina modini o'tkazishni ko'rsataman. Play Marketga agar kimda mashina bo'lsa, Play Marketga kirmasa o'zidan kirib ketadi. Agar bo'lmaganlar Addons for Minecraft deb yozadi. Yozganda birinchida chiqib keladi yoki pastlarda Addons for Minecraft menda o'rnatilgan, shuning uchun ochishni bosaman. Mana bunga internet yoki Wi-Fi kerak bo'ladi. Mana pastda kar turmagan bo'lsa, bu yerga cars deb yozasizlar. Mana bu yerdan ikkitasini tanlab olamiz. Mana Team 800 adnon, L 500 adnon. Mana ikkalasini ham o'tkazasizlar. Buni o'tkazganda reklama ketadi. Ikkalasini ham o'tkazasizlar. Agar bu mashinalardan yana ortiqcha kerak bo'lmoqchi bo'lsa, pastda yana bittasi bor. Hozir mana mashina masalan o'tkazasizlar va bu yerdan har doim o'tkazmoqchi bo'lganlaringizda reklama ko'rsatadi. Hozir mana X bosamiz. Mana uchalasi ham bor. Endi uchalasini ham o'tkazamiz. Minecraft. Mana tepada chiqib keladi. Bu yerdan yana chiqamiz. Mana chiqishini kutishingizlar kerak, bo'lmasa o'tkazilmaydi. Yana pastga tushamiz va ikkinchisini o'tkazamiz. Chunki har birda bitta mashinadan bo'ladi. Agar kimga bittasi kerak bo'lsa, bittasini qilaveradi. Mana hozir Team 800 mana shunday deb chiqish kerak. Va yana bu yoqqa o'tamiz. Har kirganda reklama beradi va yana pastga tushib pastga va oxirgisi L500 ni o'tkazamiz. Keyin bu ham chiqib oladi. Mana L500. Nastroyga kiramiz. Nastroyda mana boyga 3 ta mod turadi. Aktiv tepadagi ustiga bosamiz. Aktiv продолжить. Aktiv продолжить. Va hamma mod bu yoqqa o'tganini ko'rishingizlar kerak. Bo'lmasa o'tmagan bo'lsa yana qaytadan qilasiz. Настройкаdan chiqamiz. Va играть tugmasiga bosamiz. Новый. Создать игровой мир. Keyin pastga tushamiz. Mana bu yerda ham 3 tasi turadi. Продолжить. Qolgani mana bular ham o'tish kerak. Keyin bu yerdan men ko'rish uchun tvorskiga o'taman. Tvorski создать. Ana kiryapti. Ozgina qoldi. Mana создать. Sal ochiqroq joy qidiramiz, chunki hozir jolasini ham birdaniga qo'yaman, ko'rsaman hozir. Sal ochiqroq joy kerak. Mana shu yerlarda ochiqroq joy bo'lishi kerak. Mana qishloq bor ekan, qishloqda yurib ko'rsataman. Mana masalan bu yerga uchalasini ham qo'yamiz. Mana bu yerdan yotoq ko'rsatilgan narsani ustiga bosamiz va pastga tushamiz va map'i suvda ichidagi map'i
bu kerak emas, bu nimaligini bari tushunmaysizlar. Buni olmaymiz. Mayli, olib qo'yamiz, lekin ko'rsatish uchun. Keyin yerni ustiga bosamiz. Yerdan tuxumlar topamiz, tuxum belgisi. Keyin bu yerda mashinalar bo'ladi. Mana. Agar kimdir mashina modidan masalan bitta film chiqarmoqchi bo'lsa Minecraftdan, xuddi mashinaga o'xshash qilsangiz bo'ladi. Buni kalti yo'q baribir. Mashinasi yo'q, oddiy kalt bo'ladi. Mana spawn honda. Mana kalt qo'ysangiz bo'ldi ekan. Agar kimgadir uning rangi yoqmasa, bunda bunga mos-masu, hozir ko'rsataman. Bu bilan qaysini bo'laysiz? Buni yo'q qo'yamiz hozir. Bu yerdan mana mashina ko'rsataman. Mana bu yerda mashinalar juda ham ko'p. Bu yerdan mashina olamiz. Buni qo'yamiz. Keyin qizilni qo'yamiz. Oqni qo'yamiz. Ko'kni qo'yamiz. Oranjiy, qora emas. Seriya qo'yamiz. Bo'ldi. Mana shularni ko'rsataman hozir. Birinchi o'rinda Lamborghini. Agar kimgadir uni rangi yoqmasa, change color chiqqandan keyin o'sha tugmani bosasizlar, rangi o'zgaradi. Mana qizil rangi masalan buni ham mana katta, buni ham rangini o'zgartirsa bo'ladi. Menga bu yerdan qorasi yoqdi. Buni ichiga o'tirib ham ko'rsaman mana. Bu qizili kichkina. Bularga rang qo'shib bo'lmaydi. Oqi, bu ko'ki, bu oranjivisi, bu serisi. Mana. Bu yerda har xil mashinalar bor. Agar boyagi ikkita bu T800, bu L500, bu nom esimda yo'q. Agar mana shu oddiygina mana shu ikkalasi qo'shiladi. L500 da faqat mana shu qo'shiladi. T800 da faqat mana shu qo'shiladi. Agar yo'q, menga bu bo'lmaydi, 3 ta modda qo'shmayman desangizlar, boyagi birinchi o'tkazganim mana shu qo'shsangizlar, mana shu kaltlar chiqadi va kaltlardan mana shuncha mashina qilsangizlar bo'ladi. Hozir men xaritani qo'yaman va tepadan ko'rsatadigan bilan ko'rsaman. Men har bittasini haydab ko'rsaman mana hozir. Hozir. Bu yerdan Первого лицоdan Tretьего лицо szati mashina qo'yasizlar, ishqilib. Mana tepadan bo'lib qoladi. Xo'p, birinchi mashinaga minamiz. Mana. Ekranni bursangizlar, u o'zi yurib ketaveradi, burilib. Bu orqaga, bu chap tomonga yuradi, bu yoqqa yuradi. Bu bundoq ekranni bursangizlar mana shunday bo'ladi. Suvdan chiqa olmaydi lekin. Endi Lamborghinini haydash vashshe zo'r. Mana hozir. Mana tezligi vashshe udar. Boyagi mashinani sizlarga buni ichini ham ko'rsaman hozir. Oldin haydashni ko'rsatib olaman, keyin ichini ko'rsaman. Qolgan mashinalar bir xil mana. Bir xil. Faqat rangi boshqacha. Bu ham vashshe zo'r. Bu ham Lamborghinidek tez. Hozir endi sizlarga buni ichini ko'rsaman. Menga mashina ichidan mana bu katta mashinaniki yoqdi. Ayniqsa qora rangidagisi.
Buni qizil rangdagisini qo'yamiz va o'z holiga qaytaramiz. Keyin buni ustiga bossak mana-chi. Do'stlar, vashshe udar. Haydaganda ham vashshe ekranlar ko'rib tursa bo'ladi. Masalan, bu yoqda mol bor. Molni bosib o'tsangizlar ham mana ichi juda ham zo'r. Menga eng yoqqani mashina ichi bo'ldi. Endi Lamborghini'ga orqasi zo'r tayyorlashgan. Mana Lamborghini. Mana buni ham ichi zo'r. Faqat anadikiga o'xshamagan. Sal boshqacha-yu, lekin bo'laveradi. Bu juda ham tez. Endi bu narsamizni qorasini kerak. Do'stlar, bu nima mashina ekan? Bilmadim nima mashinaligini. Bu nargilarga qaraganda juda tez emas-u, lekin bo'laveradi haydashga. Lekin buning yomon tarafi Lamborghini'da, boyga mashinada hammasini joni 20 ta bo'lsa, bunda atiga 5 ta. Bu degani mana. Agar bitta joyda kimda uradigan bo'lsalaring, mana mashina yo'q bo'lib qolishi mumkin, chunki uni joni kam, mana. Bitta agar hozir qilichni olib agar olmosli masalan, olmoslini olib turib, bundoq 2 marta ursangiz o'lib qoladi. Keyin bu tushmaydi yo'qolgandan keyin. Mana bu ham. Yo'q, buni 20 ta joni bor. Mana 20 ta joni bor. Bunda lekin tushadi. Bunisini yaxshisi shu, mana. Mana. Mashina tushdi yo'qolgandan keyin. Hozir Lamborghini ko'ramiz, Lamborghini'da tushadi. Ana Lamborghini'da ham tushdi. Bitta mashlarda tushmas ekan. Mana yo'q bo'lib qoldi. Mana yo'q bo'lib qoldi. Lamborghini hozir ranglari sariq, qizil, hozir qora bo'ldi. Sariq, qizil, qora. Mana bu mashinaniki. Kulrang, qora, qizil, kulrang, qora, qizil. Mana. Bunda sariq bunaqa rang yo'q. 3 xil rang bor. Mana buning ranglari va ko'p. Mana bu mashinalar kaltlar turgan joy hammasi bir xil mashina. Masalan, mana bu mashina ikkita bir xil. Mana keyin xuddi mashinaga o'xshash kaltdan mana. Yo'q, mashina har xil bo'lar ekan, bir xil kaltlardan. Buni ichichi. Lekin bunda ham ana ekanda 5 ta jon. Keyin qaranglar. Hozir buni orqasiga qarasanglar mana. Endi buni mana bu yerga qaranglar. Keyin buni bu yerga qaranglar. Yo'q. Qataydi mana. Ikkala joyi ham bir xilmi? Orqasida. Buni mana ruliga qaraysizlar mana. Rulida mana belgi bor. W ga o'xshash.
bunikida esa W ga o'xshash joyi bor ham buni ham. W ga o'xshash joyi bor edi, ko'rdim. Bunda Lamborghini. Agar kimga mana shu mod kerak bo'lsa, meni kanalimga o'tib, kanalimdan ko'rib, oxirgacha ko'rsangiz, buni ko'rsatib o'tganman. Unda agar sizlarga boshqa, masalan, qurol modi yoki zombidan kattasi yoki boss yoki loydan random drop, ya'ni epik narsalar beradigan mana shunaqa mod kerak bo'lsa, kommentariyaga yozib qoldirsin. Men albatta buni o'qiyman kommentariyani va o'sha modni chiqaraman. Agar random drop modi kerak, loydan epik narsalar kerak desa kimdir, men albatta o'sha modni chiqaraman. Albatta o'sha modni qanday yuklashni ko'rsatib ketaman. Mayli, xayr, sog' salomat bo'linglar.